Shabab Al-Ahli G'aniyev o'rnini o'zbek futbolchisi bilan to'ldiradi. FIFA O'zbekistonda o'tadigan 2021-yilgi mavsumda VAR tizimidan foydalanishga ruxsat berdi. UFC yulduzi kutilmaganda faoliyatini yakunlaganini e'lon qildi. Juventus Ronaldo o'rniga Barsa tarbiyalanuvchisini olib kelmoqchi. Jahon chempionati 2030 mezbonligi uchun yana bir talabgor nomi ma'lum bo'ldi. Islom To'xtaxo'jayev faoliyatini Superliga klubida davom ettiradi. AGMK niderlandiyalik futbolchini o'z safiga qo'shib oldi. Paxtakor va O'zbekiston terma jamoasi yarim himoyachisi Odil Hamrobekov legionerga aylanishga yaqin turibdi. Sports.uz saytiga ma'lum bo'lishicha, Odil faoliyatini Bay chempionatida davom ettiradi. Futbolchi Shabab Al-Ahli safiga o'tish arafasida. Ma'lumot uchun Dubayliklar safida yana ikki hamyurtimiz Jaloliddin Masharipov va Aziz G'aniyev ham to'p tepadi. Ayni damda Aziz G'aniyev og'ir jarohatdan so'ng tiklanish bilan band bo'lmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, Shabab Al-Ahli jamoasi Aziz o'rnini aynan Hamrobekov bilan to'ldirmoqchi. O'zbekiston maydonlarida 2021-yilgi mavsum uchrashuvlarida VAR tizimidan foydalanish bo'yicha UEFA hamda FIFA mutaxassislarining o'zaro muzokaralari ijobiy yakun topdi. Tizimdan foydalanish bo'yicha FIFA VAR platformasiga zarur me'yoriy hujjatlar o'z vaqtida yuklandi. Shuningdek, video yordamchi hakamlar brigadasini 2020-yilgi futbol o'yinlarida qayd etgan natijalar hisoboti FIFA tomonidan qabul qilindi. Shu sababli FIFA 2021-yilgi mavsum davomida UEFA hamda USPFL tomonidan tashkil etiladigan futbol uchrashuvlarida VAR tizimini qo'llashga ruxsat berdi. UFC jangchisi Hamzat Chimayev o'z Instagram sahifasida faoliyatini yakunlagani haqida yozib qoldirdi. Ushbu yo'lda meni qo'llab-quvvatlagan barchaga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. O'ylashimcha hammasi tugadi. Ham men chempionlik kamarini qo'lga kirita olmadim, ammo bu hayotda eng katta g'alaba emas, balki bu sizlarni xafa qilar, ammo mening yuragim va tanam bo'ldi qilishim kerakligini aytmoqda, deb yozdi Chimayev. Juventus PSG hujumchisi Mauro Icardiga qiziqish bildirmoqda. Bu haqda Tutto Sport nashri xabar tarqatdi. Turin klubi hujumchisi Cristiano Ronaldo kutilmaganda jamoani tark etishdan xavfsiramoqda va uning o'rniga o'rinbosar izlashni boshlab yuborgan. Icardining parijliklar bilan amaldagi shartnomasi 2024-yilgacha mo'ljallangan. Transfermarkt portali Barsa tarbiyalanuvchisini 55 million evroga baholamoqda. Buyuk Britaniya bosh vaziri Boris Jonson mamlakat hukumati Irlandiya bilan hamkorlikda 2030-yilgi jahon chempionatiga mezbonlik qilishi masalasini ko'rib chiqayotganini ma'lum qildi. Futbolni 2030-yilda o'z uyiga qaytishini xohlaymiz. London bunga eng munosib nomzod, deya Jonson so'zlaridan iqtibos keltirmoqda The Sun nashri. Angliya o'z tarixida faqat bir marotaba 1960-yilda jahon chempionatiga mezbonlik qilgan. Shuningdek, mamlakat 1996-yilda Yevropa chempionatini o'zida qabul qilgan edi. Kutilmagan yangilik. Qizilqum klubi bugun yana bir jiddiy xaridni amalga oshirdi. O'tgan mavsumni Xitoyning Shenyan Urban klubida o'tkazgan O'zbekiston milliy terma jamoasi himoyachisi Islom To'xtaxo'jayev 2021-yilgi mavsumda Navoiyning Qizilqum klubida o'tkazadigan bo'ldi. Bu haqda jamoa bosh murabbiyi Hamidjon Aktamov Sports.uz muxbiriga ma'lum qildi. Islom To'xtaxo'jayevning o'zi ham yaqinda Sports.uz'ga bergan intervyusida Xitoyga ketmoqchi emasligini va faoliyatini boshqa klubda davom ettirishga yaqin ekanligi haqida aytgandi. Ko'rib turganingizdek, u Qizilqum bilan kelishuvga erishdi. Ma'lum bo'lishicha, futbolchi yangi klubi safida 20-chi raqam ostida to'p tepadi. Eslatib o'tamiz, To'xtaxo'jayev faoliyati davomida yurtimizda Neftchi hamda Lokomotiv jamoalarida bir necha yil to'p surgan. Osiyo Chempionlar Ligasi saralash bosqichiga jiddiy tayyorgarlik ko'rayotgan AGMK jamoasi yana bir transferni e'lon qildi. Jamoa rahbariyat va murabbiylar shtabi legionerlarni saralab olishga alohida e'tibor qaratib, Antaliyadagi yig'inda jamoa safida bo'lgan niderlandiyalik hujumkor winger Elvin Fortisning harakatlaridan qoniqish hosil qildi. Shu boisdan ham Fortis bilan shartnoma imzolash bo'yicha olib borilgan muzokaralar jarayoni yakunda har ikkala taraf o'zaro kelishuvga erishdi. Klub niderlandiyalik futbolchi Elvin Fortis bilan 2 yillik shartnoma imzoladi. Elvin Fortis 1994-yil 25 may kuni Niderlandiyaning Rotterdam shahrida tug'ilgan. Elvin Feyenoord va Sparta Rotterdam yoshlar jamoasida to'p tepgan. Professional faoliyatini esa Finlandiyaning Kemi jamoasida boshlagan. Faoliyatining asosiy qismini esa Niderlandiyada o'tkazgan. Shuningdek, Turkiya, Chexiya, Gruziya va Qozog'iston chempionatlarida o'ynagan. Elvin AGMK safida ham sevimli 94-chi raqamini tanladi, deyiladi jamoa matbuot xizmati tarqatgan xabarda. Hozircha bizda shular, xayr, sog' va salomat bo'ling.